Meksik so'ragan obunachilarimizga 2016 yılda ishlab chiqarilgan Meksik. Mana akalar yana Nexus so'ragan obunachilarimizga 2009 yılda ishlab chiqarilgan Meksik. Varianti ham bor avtomashinani. Boshdan qanchasini bersak? Qancha? 20 dan 25 gacha bo'lsa, boshidan qolgani variantga kelishsa bo'ladi. Meksik so'ragan obunachilarimizga 2009 yılda ishlab chiqarilgan Meksik. Varianti ham bor. Boshdan qanchasini bersa? 35 ni bersa, qolgan variantga ham kelishsa bo'ladi. Meksik so'ragan obunachilarimizga 2009 yilda ishlab chiqarilgan Meksik 2 avtomashinasi. Mana akalar, agar velikka qiziquvchilar bo'lsa, velikni ham ko'rsatib o'tamiz. Mobilimiz ham asli yangi turibdi. Mobilni narxini qancha deysiz? Narxini 2 200 000 narx qo'yishgan. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 99'lik 249 49 49. Den aldık mı? 49 40. Den aldık mı? Den aldı zemine. Meksik so'ragan obunachilarimizga 2016 yılda ishlab chiqarilgan Meksik. Donus 1.6 motorda. Mana keldi avtomashina. Metan ustunovka qiling. Konserlarimiz bor, hammasi yangi holatda turibdi. Balon holatlarini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, balonlarimiz mashina yangi holatda turibdi. Salonni ko'ramiz. Kraska tozami aka? Kraska toza. Salon eshik avtomashinalari polit bor, chiqol yo'q hali bar qo'yilgan. Mana audio sistema o'ziniki. Hop, mejgarimiz bor. Mejgar yo'q. Probegda hozir ko'rib o'tamiz. Mana aka 144 000 km masofani bosib o'tgan ekan. Hop, pechaklarimiz ko'rib turibsiz. Orqa ochmadi. Qana ochib qo'ysak. Shumkasi yo'qmi aka? 4 eshikli bo'lgan. Eshiklar shumka bo'lgan ekan avtomashinada. Orqada ham mana poliklarimiz bor, chiqol qilinmagan prosta. Mana yon tarafidan ko'rinishi. Orqamizda mana temir metanimiz. Akalar. Choklarimiz toza. Qapas qo'nimlarimiz joyida turibdi. Aka, narx qancha bo'lyapti endi mana? 70 million narx qo'yishyapti. Varianti bormi? Aka, variant kelsa bilami? Faqat naqdga. Qayerdaki bu? Sherobod tumani avtomashinasi. Savdosi bo'ldimi? Qanchagacha bermagansiz? 62 gacha savdo bo'lgan, berilmagan avtomashina. Dedingiz qancha, qancha o'tsa telefon qilsin? 65 dan o'tsa telefon qilasiz. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 94 kodi bilan 268 0703. Mana akalar, yana Nexus so'ragan obunachilarimizga 2009 yilda ishlab chiqarilgan Nexus. Belkalarimizni ko'rsatamiz, mana 2009 Sonus gibrid. Hop, konserimiz bor, akkumulyatorimiz yangi. Qani bu yerda gaz balon qo'yilmagan? Yo'q, xolis. Yo'q, mana propan turibdi ekan. Bizni ko'rmaymiz. Balon holatlarimiz keladigan bo'lsa, yangi balon qo'yilgan. Salon prosta varianti. Poligimiz bor, chiqolimiz bor. Probeg qancha bo'lgan ekan? Qancha? 150 000 km masofani bosib o'tgan. Propan gazda turibdi. Oldin orqasini ko'rsatamiz. Mana propan o'rnatilgan ekanlar. Beshim ketdi, ray. Choklar toza, zapas balonlar ham turibdi ekanlar. Spoiler ham qo'yilgan ekan. Aka, narx qancha bo'lyapti aka? 50 aytasiz, variantni 50 000 narx qo'yapti, varianti ham bor avtomashinani. Boshdan qanchasini bersak? Qancha? 20 dan 25 gacha bo'lsa, boshidan qolganini variantga kelishsa bo'ladi. Telefon nomerlaringizni ayting aka. 99 kodi bilan 711 10 42. Qayerdagi bu aka? Denov tumani avtomashinasi. Nexus so'ragan obunachilarimizga 2009 yilda ishlab chiqarilgan Nexus 2. Mana belgilarimizni ko'rib turibmiz. Donus 1.6 da metal ustunovka qilingan, akkumulyatorlarimiz yangi turibdi. Mana avtomashina yon tarafdan ko'rinishi. Balon sistemasi hali o'rtacha sistemada ish beradi hali.
salonni ko'rsak, salon eshigi ashqalar super variantda polik chiqib hammasi bor, baram bor avtomashinada, audio o'ziniki. Probek ko'rsak 134 000 km masofani bosib o'tgan. Orqasini chiqsak sumka yo'qmi? Yo'q. Mana orqa eshik ochiqlari, salonimiz ko'rinishi. Qayam yaxshi holatda turibdi mana. Yaxshi kerak ekan, qattiqroq. Mana. Mana metamni zapas boronlar joyida turibdi. Choklatni ko'rib turibmiz. Yaxshi holatda kelar. Sizlar yopamiz. Aka narx qancha bo'lyapti buni? Narxi? 50 million narx qo'shyapti. Kraskasi qanday aka? Petna metallari bor-a? Variantiga kelsa bo'lmaydimi? Bo'ladi. Variantiga ham bor. Boshdan qanchasini bersa? 35 ni bersa, qolgani variantga ham kelsa bo'ladi. Telefon nomerlaringizni berib qo'ying. 94 kodi bilan 202 necha? 15 16. Qayerdiki? Muzrobot tumani avtomashinasi. Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2009-yil ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Belgilarimizni ko'rsatib o'tsak, mana 2009 Donis Pro 6 motorda avtomashinamiz. Ha, reduktorlarda mana metan qo'yilgan. Hop, choklari mana kelar. Hop, bu yon tomonda mana ko'rinishi. Balonlarimiz. Ikkita normal sistemada turtib, ancha ish beradi. 14 lik diska balonlar. Salonni ko'ramiz. Salon eshigi ashqalari mana. Polik chiqolimiz bor. Hop, probek qancha bo'lgan ekan tog'a? Bir ko'rsak beramiz. 158 000 km masofani bosib o'tgan. Mijikarlarimiz yo'q-a? O'zim to'ldim. Mijikarlar yo'q. Shumkasi bor ekan shumka. Mana orqa eshik ochib qoladi. Qala ham polik chiqib hammasi bor. Ushbu tillar ham qo'yilgan-a? Aha. Mana shu ushbu tillari bor avtomashinada. Mana orqa tomonidan ko'rinishi. Orqasini biroz ochasizmi? Hozir orqasini mana ochib ko'ramiz. Orqasida mana temir metani. Hop, zapas balonlari ham bor. Choklari yaxshi holatda turibdi. Narxi qancha bo'lyapti? 55 million narx qo'yishyapti. Kraska tozami? Bir taraf eshik dolidami? Bu taraf uni kraska bo'lgan ekan. Variantiga? Varianti kelsa bo'ladimi? Kelsa bo'ladi. Boshdan qanchalarni bersa? Dadangiz bilan gaplashamiz. Aka, variantiga ham kelsa bo'ladimi? Bo'ladi. Boshdan qanchasini bersa? Boshdan 40 ni bersa, qo'yani variantga kelsa bo'ladi avtomashinani. Nomerlaringizni aytib qo'ying. 97 kodi bilan 350 40 81 Denovdikami aka? Sarosiyo tumanining avtomashinasi.